Hammaga assalomu alaykum. Hurmatli mani sotseti olamim. Короче, bugun ertalabda shunaqa Instagramdagi bitta zo'r profilni, zo'r kontentini o'qidim. Prям ko'zlarim toshdek ochilib ketdi. Juda ham achchiq, zaharli haqiqat. Qani hozir ko'ramiz. Qanchalik to'g'riligini kommentariyada ko'raman. Смотрите. Rabbing kim? Sani hayotingda kim boshqarayotgan bo'lsa, sani hayotingni kim boshqarayotgan bo'lsa, Rabbing ham o'shadir. Ya'ni sen kimni so'ziga quloq solib, amal qilayotgan bo'lsang, kimni maslahatiga quloq solayotgan bo'lsang, ana o'shanga qulsan. To'ppa-to'g'ri, to'g'rimi? To'g'ri. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh. Bu shunchaki Allohdan o'zga iloh yo'q deb aytishdangina iborat emas. Masalan, men iloh deganda juda ko'p narsani tushunaman. Oxiri zamonda insonlar qullik qilayotgan ilohlar juda ko'p. Masalan, kimdir oilasiga to'g'ri qullik qiladi. Kimdir boyligiga qullik qiladi. Kimdir ish joyidagi rahbariga, kimdir Allohning qonunlaridan o'zga qonunlariga, kimdir nafsiga yoki shaytonga, yana kimdir esa qo'lidagi internetga. Ayniqsa men bu yerda bitta narsani aytib o'taman. Menimcha 90% hozirgi holatda 90% boylikka, pulga qulmiz. Yo'q deb ko'ringlar, yo'q men qulmasman deyiladi. Pul любой odamdan kechtirib yuboradi. Bir kishiga qarz beringda, qarz so'rasa, iniday bug' bermasinda, ko'ramiz kimga qulsizlar. Kimga qulmiz. Так, дальше. La ilaha illalloh, ya'ni Allohdan o'zga iloh yo'q deyshadi aslida. Men uchun yolg'iz Alloh va uning qonunlari bor. Men faqat Allohning buyruqlari oldida bosh egaman. Hayotimdagi hech narsani undan ustun qo'ymayman. Charchasam uni yo'lida charchayman, yashasam uning yo'lida yashayman. O'lsam uni yo'lida o'laman deganidir. Lekin yuqorida aytganim kabi, seni kim boshqarayotgan bo'lsa, Rabbing ham o'sha. Agar sen kimlardir uchun Rabbing so'zidan tashqariga chiqayotgan bo'lsang, demak sen Rabbingni birinchi emas, keyingi o'rinlarga qo'yayotgan bo'lasan. To'ppa-to'g'ri. Bu bilasizlarmi kim? Sumaya Shermatova. Instagramda podpisatsiya qilganman. Anchadan beri rosa zo'r kontentlar chiqaradi. Bu qiz bolami,